Bundan bir asır mukaddam marifatparvar adibimiz Mahmud Xo'ja Behbudiy o'z asarlarida bilimsizlik, ma'rifatsizlik, e'tiborsizlik va loqaydlikning oqibati fojia bilan yakunlanishidan ogoh etgan edi. Afsuski bugun ham jaholatga yuz tutgan kimsalar, farzandlariga azob berib kelayotgan otalar, ota-onasini zor qaqshatayotgan farzandlarning qilmishlari bot-bot eshitilib turibdi. Fojianing ildizi o'rganilganda esa yana o'sha bilimsizlik, ichkilikka ruju qo'yish va ma'naviyatsizlik noxush voqealarga sabab bo'layotgani oydinlashadi. Bugungi ko'rsatuvimizda qo'lini begunoh insonlarning qoniga botirib, uzoq yillardan beri jazodan qochib yurgan shaxslarning jinoiy qilmishlari haqida hikoya qilamiz. Respublika Bosh prokuraturasi so'nggi yillarda sodir etilib, fosh etilmay tergov to'xtatilgan og'ir va o'ta og'ir jinoyat ishlarini o'rganib chiqish uchun joylardagi prokuratura organlariga tegishli tartibda topshiriqlar berdi. Ba'zi bir fosh etilmagan qotillik jinoyatlariga oid ishlar Respublika Bosh prokuraturasi xodimlari tomonidan o'rganib chiqildi. Hodisa joylardan olingan muqaddam o'tkazilgan ekspertizalar jarayonida aniqlanmagan barmoq izlari Ichki ishlar vazirligi papilon bazasidagi barmoq izlari bilan solishtirilganda o'nlab qotillik jinoyatlari fosh etildi. Respublika miqyosida fosh etilmagan qotillik jinoyatlarini ochish, jinoyat sodir etgan ayblanuvchilarga nisbatan jazo muqarrarligini ta'minlash borasidagi ishlar Bosh prokuratura rahbariyati tomonidan doimiy nazoratga olingan. Bu borada Ichki ishlar vazirligi organlari bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan ishlar natijasida uzoq yillardan buyon fosh etilmagan qotillik jinoyatlarini ochishga erishilmoqda. Jumladan, zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda Ichki ishlar vazirligining papilon, hadis sonda hamda biometrik identifikatsiya tizimidagi barmoq izlari hodisa joyidan olingan barmoq izlari bilan solishtirib borilishi natijasida jinoyatni sodir etgan shaxslar aniqlanmoqda. Respublika Bosh prokuraturasining topshirig'iga asosan shu yilning 16-oktyabr kuni, 2012-yilning 24-yanvar kuni uydan chiqib ketib qaytib kelmagan Tolipov G'anisher Jo'rayevichning bedarak yo'qolganlik holati bo'yicha dastlabki tergov harakatlari qayta tiklanib, gumonlanuvchi shaxslar Qashqadaryo viloyat prokuraturasining o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limiga jalb qilindi. Mudhish og'ir turdagi jinoyat 9 yildan beri fosh qilinmasdan kelinganligining asosiy sababi jinoyatni aynan qayerda sodir qilinganligini aniqlash imkoni bo'lmaganligi uchun jinoyatni to'xtatib qo'yilgan. Bosh prokuraturaning 17 sentyabr 2021-yildagi topshirig'iga asosan jinoyat qayta tiklanib, tergov harakati olib borilgan. Bedarak yo'qolgan Tolib G'anisherni qasddan o'ldirgan shaxslar Murodillayev Oybek, Do'smurodov Salohiddin, Turdiyev Arslonlar tergov davomida aniqlandi. Tergovda ma'lum bo'lishicha 2012-yilning 24-yanvar kuni Chiroqchi tumanidagi Xushali qishlog'ida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan Oybek Murodillayev shu qishloqda yashovchilar 1987-yilda tug'ilgan Salohiddin Do'smurodov va 1986-yilda tug'ilgan Arson Turdiyevlar Olaton bozoriga mol sotib, pulini kissaga urib, ayshi ishrat qilish uchun Qarshi shahriga boradi. Yengil tabiatli ayollar yashaydigan xonadonlarda, so'ngra mo'jiza oshxonasida rosa ulfatchilik qilishadi. Uch og'aynilarning kayfi oshib, kun peshindan og'ganda Chiroqchi tumaniga ketkisi kelib qoladi. 50 chaqirim olisdagi Xushali qishlog'iga olib borib qo'yish uchun taksichilik qilib yurgan kosonlik G'anisher Tolipovni tanlashadi.
Har uchala shaxs bilan birgalikda o'tkazilgan tergov harakatlari davomida Mo'jiza choyxonasini oldiga kelib, o'rtoqlari Turdiyev Arslon hamda Do'smurodov Salohiddinlarni va Murodullayev Oybek uchalasi Talib G'anishevni boshqaruvidagi Nexia rusumli 70052BA davlat raqam belgili avtomashinasiga o'tirib, Qushali qishlog'i tomonga qarab yo'naldi, harakatlanishadi. Avtomashinaning oldingi o'rindig'ida Do'smurodov Salohiddin o'tiradi. Haydovchining orqa tomonidagi o'rindig'ida Murodullayev Oybek hamda haydovchining avtomashinaning orqa o'rindig'i o'ng tomon orqa o'rindig'iga Turdiyev Arslon o'tirib, ular Qushali qishlog'iga yo'lda ketayotganlarida o'ta mast holatda bo'lgan Turdiyev Arslon avtomashinaga qayd qilganligi sababli haydovchi avtomashinani to'xtatib avtomashinasini tozalashni haqida gapirgandan keyin ularning o'rtasida o'zaro janjal kelib chiqadi. Siz qanday qilib qo'pishib kim siz o'rganmisiz? Ha, men o'rgandim. Qo'pishib olasiz. Yangi ilanganman, shu paytda hali 1 oydan oshgan edi. Uyga produkt qilganman, ozgina uyga. Shunday bo'lsa, shu paytlar hamma ilangandan keyin yangi narsalar sotib olinadi. Bize payet, pıçak, mıçak, şimdi derselere mağam mı iyi? Sümkün de pakette duruldu onarsın. Cahalısı, spirtli içimlik, tansırdı, bilmezden bu derselere kıyam. Karşı geçin, çeki, bazarda görüşüp attırıp, karşıya eğlenip gitmemiz deyip, gittirip, şehir gibi her zaman da çıkıp duramız. Fakat şu kışlıktan, şehir gibi her zaman da bir çıkıp eğlenip gitmeyecektik. Juda tez bo'lib ketdi. Ya u o'rtada kelishmovchilikda kelib chiqqanmi? Shoporda boshlab nima qilganlari? Bizga gap tashlaganlari, keyin har xil gap so'zlar bilan haqorat qilib boshlandidan keyin yo ham ichganligim sabab qizishib ketib o'rtada gap so'z. Tashqi. Ha, shunday bo'lgan. Baytlar yosh kichkinagina, yo'ldamiz ham kichkinagina, ulojimiz yo'q, kuchimiz yetmaydi uni. Şu bir bıçak kızıkkanı, şu bıçaktan faydalanan bir şey. Kim bu bizi başına kuskarken? Arslan, Turdiyev Arslan. Maşın yok. Eğer maşına kayıtken olsan, yala yok, tozalaysan diyor. Ona şeyleyin, latta patta verin. Ortamız dese, kirefse geçip köyleyin ortasını. Şundan ki, ya ben şopur yanımda yedim. Menga ham nima qildi keyin. Men unga gapirganman, u menga gapirgan, xullas ko'rib bilib qilib urgandan keyin. Pichoq. Pichoq esimga tushganda men. Men o'zi bir ikki marta urganman deb yuraydim har doim shu paytgacha. Keyin u jasad tikkalab olishgandan keyin unda kiyimidagi izlardan keyin 5 marta urgan turganman. Ketayotganda yo'lda yuragim ko'tarildi-da. Qayt qilaman dedim. Men to'xtadim, yer qo'rg'onda ekanmiz, yer qo'rg'onda to'xtamayman. Tashqi ko'p to'xtayman. U yoqqa chetak ko'p to'xtayman dedaks. Ungacha ketdik, u bu yerda qo'ymadi, qayt qilaman. Men to'xtatdim, mashinada qayt kelguncha men tushib 3-4 metr naraqa o'tdim orqaga. Men qayt qilib, qo'l bitim yo'g'unimcha bu yonidagi pichoqlar qo'ydi. Salohiddin deydi. Ismini, ha. Keyin chaqirdi. Qo'l bitim yo'q. Keyin sovuq edi, yoqlay o'zimga keldim ancha. Borganimda nima bo'ldi deb. U aytdiki, o'ldirib qo'ydim mana. O'ldirib qo'ydim dedi. Nima qilamiz, o'tir to'lga dedi. O'zi o'ldirdim degandan keyin hech narsa qolmadi. Maşin ötüm. Vansa göp paramız dedim de bıçak argan mısın ölmeyi dedim. Vansa göp paramız. Öyge haydiysen dedi. Öyge ne mi kılasam onu? Kışlak kaydı. Kışlak kaydı. Onlar çarpı bir içkenim yok muydu? Sigar, pigar için nasıl çekmiyor? Ama sonuçta öyle gitti. Maşin arkası kılıp geldik. Kılıp geldik. Arslan yıkılıp geldik. Bu şeyde çıkılmadınız mı? Yok, ölgen değil. O Arslan kirli de
İyi tohtu, nima buldu dedim ben. Ya bu men nima buldu, haydan dedim. Karasam şabır eşke siyanıp yazdı. Kendi arslana bunday karattı, nima buldu dedim. Bu şabır tamamen arkadan düştü de. Barıp eşikti açtı. Biz gidip taşla bir yer. Bir nima buldu, ben size varamızda itti arslan. Sidinanı düşürdü, arkada olaya. Ben size, haydan ben size varamızda öpeydi. Maaşım ötmeydi yoldan kıp. Hiç kanaka maaşım kime, anca vakit ki. Aldım, tartıp o geldiğinden ki yanımda sidenini yat kızdı, tartıp aldım. O geldiğinden ki arslanma rolge oturdu da min ettim, ölüp baktık, nefes olmayaptı dedi. Ki bu ayette arslanı haydi, uygeydi. Ben size hayır da var dedi arslan. Ben size hayır da var dedim ki bu bıçağı örgün salak oldun. Ana bu dedi. Uyge haydi dedi. İyi hayda dedi, benim kullarım kan iken o zaman kökürerdi ben filan tartıp yanımda olurdu. Kullarım kan yanımda ülken olan İyi kan diye var gelen bilmem. Şimdi bu şey hayda ettim, şimdi kamal adam öldürdüm. Ne kıldın dedim, ben kamalsam, sinem kamal azam. Bu cancal akıbatı da. Haydaşını arka orunda kadar oturken Muradullah Aybek on kolu bilen haydaşını boynudan boğup aladı. Ve aldığın orunda kadar oturken Dost Murodov Salohiddin ise haydovchining ko'rsatayotgan qarshiligini yengishga harakat qiladi. Lekin kuchi yetmaganligi sababli yonida bo'lgan osh pichog'ini olib, Salohiddinni qo'ldagi osh pichoq bilan haydovchi Tolipov Vanishevni ko'krak va qorin sohasiga 7 marotaba sanchib oladi. Shu paytda orqa o'rindiqda o'tirgan Murodullah Oybek cho'ntagidan oq rangli sintetik matodan tayyorlangan arqon ipni olib haydovchini orqa bo'ynida orqa o'rinda o'tirgan holatda haydovchini bo'ynidan bo'g'ib oladi. Va shu holatda ular Tolipov Vanishevni qasddan o'ldirishgandan so'ng uni jasadi va avtomashinasidan qutulish maqsadida jasadni oldingi o'rindiqdan orqa o'rindiqqa o'tkazib olishadi va uni jasadini Chiroqchi tumanidagi Sho'rbozor qishloq fuqarolar yig'ini hududidagi yer maydonlaridan biriga olib borib ko'mish uchun Turdiyev Arslon avtomashinani boshqarib o'sha yerga borishadi. Yo'lda borishayotganda Murodullayev Oybekning uyiga kirib bir dona belkurakni olib chiqishadi va Sho'rbozor qishloq fuqarolar yig'inida tashlandiq bo'lgan davlat zaxirasiga olingan dala maydoniga olib borishadi. Yo'ldan 320 metr masofada murdani ko'tarib olib borishib o'sha dala maydonida tashlandiq bo'lib qolgan va nurab qolgan chaylani ichiga olib kirishib, chaylani ichidan uzunligi 1.20 santimetr, eni 47 santimetr bo'lgan chuqurlik qazishib, chuqurligi esa 30-40 santimetrlik chuqurlik qazishib, Tolipovni jasadini o'sha yerga ko'tarib olib borishgandan, olib borib, qazib o'sha chuqurlikka jasadni tashlab yonidagi barcha hujjatlar bilan, ya'ni fuqarolik pasporti, haydovchilik guvohnomasi hamda avtomashinaga berilgan texnik pasporti va telefonini bilan birga ko'mib tashlashadi. Shundan so'ng ular avtomashinadan ham qutulish maqsadida Samarqand viloyati Samarqand shahrida kimyogarlar qo'rg'onchasi madaniyat mahalla fuqarolar yig'ini Narpay ko'chasiga joylashgan 18 sonli uyning orqa tomoniga avtomashinani boshqarib borib o'sha yerda avtomashinaning davlat raqam belgilarini yechib olishadi hamda avtomashina salonidan o'rindiq Tolipov Vanishevni qon dog'lari tegib qolgan barcha o'rindiqni qoplamalarini yechib olishib shu avtomashina tashlab ketilgan joydan taxminan 200 metr masofada bo'lgan qurilishi tugallanmagan binoga borib avtomashinani davlat raqamlarini o'sha chuqurlikka tashlab yuborishadi. Chexollarni esa suv bo'lmagan ariqqa tashlab voqea joydan qochib yashirishadi. 2012 yil 24 yanvar kuni uydan chiqib ketgandik. Tusoqlar shu vaqtgacha biz topilar, kelar deb yashagandik. 73 yoshli onam bor. Ular keladi, oilasi keladi, farzandlari keladi deb yashagandi shu pillagacha. Azo ochilmasdi, erta farzandlariga otasi qayerdaligini aytilmasdi. Ming marta rahmat mana shu jinoyatchilarni topib, shunaqa qilib bizlarga shu narsani ochib bergan uchun prokuratura rahbarlariga, shu jinoyat ochgan rahbarlarga hammasiga kattadan katta rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz.
Ha. Oyning 15'i yorug' bo'lsa 15'i qorong'u. Bu hayot haqiqati. Ammo chiroqchilik uch og'aynilar odamgarchilikdan chiqib, hayu havaslarga berilib, milliy qadriyatlarimizga yot bo'lgan spirtli ichimlik ichib, mas holatda bir begunoh insonni o'ldirib, murdani kimsasiz joyga ko'mib tashlab, bir kun ham halovat topmadi. Xalq naqlida aytilganidek, osmon yiroq, yer qattiq, o'lay desam jon totliq deganlariday, qotillar Oybek Murodullayev, Salohiddin Do'smurodov va Arson Turdiyevlar uzoq muddat javobgarlikdan qutulib qolish bahonasida nimalar qilmadi deysiz? O'zini o'tga cho'qqa urib ko'rdi. O'zga yillarga ishlagani ketdi, bo'lmadi. Ular qayerga bormasin, qayerda ishlamasin, vijdon azobidan qutula olmadi. Bu voqeadan keyin juda qattiq bir har doim bir yelkangizda og'ir yuk bilan yuradi. Turganda ham, yotganda ham ishdan bo'sh vaqtlar qiynaladi odam. Keyinchalik bu narsani bir so'z bilan tushuntirib berish qiyin kimgadir tasavvuriga uyg'otish uchun. Odam o'zining qiynalganligini o'zi his qiladi, o'zidan o'tgan azob. Faqat shu keyinchalik ichkilikka ko'p ichadigan bo'lib qoldim. Shuni nimasidan kechasi uxlayotgan paytlar ko'pincha shu vasvas bilan uyg'onib ketib, keyin bo'ladek o'qitib o'zimni ishonlarga nimalarga bilmas edim, hech kimga aytmaganman. Shu bo'yicha nima qilib yurganman, juda pishaymon bo'lganman bu narsalardan. 10 yildan beri o'zi qamalganday bo'lib yotibman. Uyimdan agar begona mashinamiz shunday mashin kelibdi, signal bersam uydan chiqolmayman. Uydagilar birinchi qaranglar, kim tanigansan chiqaman, tanimasam yo'q deb yalinglar deydi. Bozorlarda ham yurganimda oldimdan sitir ichi milsa to'g'ri kelsa bo'laydimda hamma joyim yoqlab menga kelyapti deb o'ylaydim. Bo'laydim agar to'xta desa shu yerda qolaydim. Necha bir kelgan uyimga ham o'zim ham aytaman, bu odamda shu milsa xona oldiga borganimda esimga kelib qolib qaytdi dedim. Nima qaytmadingiz? 10 yilga yashab yashadingiz. Qo'rqdim. Hozir yaxshi, faqat shu uydagilarni aloqada qo'yib yashayapman. Ishda bo'lasizmi? Ishda bo'laman. Ishda bo'laman. Qancha yoshda? 10 yoshda. Milsa xona borgandim ko'kdalaga o'zimizga. Buni gapidan keyin qaytaydimda. 2 marta bordim, qaytdim. Nima dedi? Aytaman, bordim shu 2013-14-yildan bordim. Qishob havo shu sovuq kelyapsa, shunday olib qo'y, salqinlashib yursa, bizni birdan yuragimga tushiveradi shu. Qilgan ishimdan pushaymon. Borolmasam kerak. Qishloqdan. Hamma mehnat qishloqda bo'lsa, qishloq odamlari endi uni odamlar oldida nima qilmoqchi odam bo'ldingiz? Bilmadim. Hamma taniydi qishloqda, endi bildim. Tuvada yashayman, otamdan başka hech kimsa aytgani qilmayman. Faqat otam aytgani qilaman. Otayda ne çözdün? 15 yaşta. Kaykımda geçim yoktu otam. Kardeşimden binden ben pişerim ben. Kiçerimler miydi? İkinci kaydı bunda hiç kımayım ben. Otamın etken yapışa hiç kim etken kımayım ben. Tövbe kullan. Pişerim ben kardeşim. Qayoqqa bo'lishim bilmay qoldim men. Nima qilishimni ham bilmay qoldim. Shu bilan yashadim-da, 10 yil. Nima qilasiz? 1 yil Turkiyaga borib keldim. 17-18 bo'ldi, boshqa chiqib yura olmayman. Tishlarimga kirib chiqadi. Har kuni bilsalar kelib ushlab ketadi meni. Lekin marhum biror marta tushimga kirgan yo'q. Kelib bilsalar ushlaydi. Uyimdan chiqsam biror marta mashin kelsa ham chiqmayman dedim, birontasi keldi.
Korku bulan yaşadım. Bin bir şey var. Bin bir şey var. Az ot değilim için çekillerden. Cinayet kaçıp duydur bulmasın mı? Yok bilirdim kaçandır bu işler. Kaçandır işler için bilirdim. Lekin versantlarım ki yiğitim hakkını mı gerahım gelip eğitme geldim. Yeni çekildi mi oğlum Hazan? Bilmiyorum. Öyle sivittem bu. 500 bin karım yok, sivittem yok. Sivittem yok. Hazır yok. Bolan mektep ki bari yaptı yıkıl. Veçeler vatan yuva adamı öldürüp kamalıp dedi yıkıl. Mektep ki en bari yaptı. Benden ne yapacağım bu? Cinayet işleri boyunca Çırakçı Tuman Sudu'nun 2022 yılı 7. Mart'taki hükmüge asosan Muradullayev Oybek Cahangirovich, Dusmuradov Salahuddin Valiyevich, Turdiyev Arslan Toshdemirovichler Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksi 97. Moddası 2. kısmı P bandı ve Cinayet Kodeksi 169. Moddası 2. kısmı B bandına ayrılıp edip topulup Muradullayev Oybek Cahangirovich bu moddalar bilan Cinayet Kodeksinin 59. moddasiga asosan 20 yıl müddetge ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, Dusmuradov Salohiddin Valiyevich ham ushbu moddalar bilan Cinayet Kodeksinin 59. moddasiga asosan jinoyatlar majburiy bo'yicha 20 yıl müddetge ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Turdiyev Arslan Toshdemirovichga ushbu moddalar bilan Jinoyat kodeksining 59. moddasiga asosan 19 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Mazkur hukm bo'yicha marhumning qonuniy vakili tomonidan keltirilgan shikoyat apellyatsiya tartibida Qashqadaryo viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sud loyihasida ko'rib chiqildi hamda 2022 yil 10-iyundagi viloyat sudi apellyatsiya instansiyasining ajrimiga asosan sud hukmi o'zgarishsiz qoldi. Kimki jamiyat qonunlarini mensimay hayot kechirsa, jinoyat ko'chasiga kirsa, guldek umrini xazon qilsa, bir kun emas, bir kun albatta sovuq panjaralar ortida o'tirishga mahkum etiladi. El ulus oldida sharmanda yu sharmisor bo'ladi. Ogoh bo'ling odamlar. Ogoh bo'ling.